Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli obunachilarim, подписчик larim, kuzatuvchilarim. Men yana Jondor Lider saloniga, O'tkir akani salonlariga. Eslaringizga bo'lsa, 1-2 oycha bo'ldi, обзор qilgandim. Haqiqatan ham men aytganday, mashinalarni ko'paytirib, narxlarni juda arzon qilib, beryaptilar. Man mijozlarimdan so'rayapman, sizlar haqiqatan ham mamnunmi deb, ular aytishyapti. Ha, haqiqatan ham. Kelinglar, man qayerda reklama qilaman? Zo'rini reklama qilaman. Bu pul, mul u второстепенный. Shuning uchun mani soham bo'lganligi uchun man hammasini kontrolga olaman. Chunki mijozlarimiz menga gapiradi. Falon salondan oldik, falon salondan spidometr qilgan ekan, yo краска bo'lgan ekan. Kafolati bor Lider. Shuning uchun Lider номер 1. Man sizlarga aytyapman. Man o'zim kafolat. Ana telefonim 97 280 304. Hoji Muhiddin. Man o'zim garantiya beraman, o'zim hammasini tekshirib turib sizlarga beraman. Hop. Telefon qilgan paytlaringiz kelaman. O'tkirjon, man ishonaman sizlarga. Hop, O'ktam O'tkirovich, endi siz управляющий, bu salonni xo'jayini, O'tkir akani o'g'illari, man hamma vaqt sizlarni kuzatib o'tiraman. Mijozlaringiz juda ham yaxshi, juda ham ko'p. Bu ana shu Qorako'l, Olot, Jondor, Kirov, Chorbakir, Madaniyat hammasi sizlardan oladi. Ular olgandan keyin menga qo'ng'iroq qilishadi. Hoji aka, shundan oldim. Muammo bo'lsa menga chiqasizlar deb aytaman. Endi negativchilar bor. Har xil gaplar gapiradilar. Negativchilar, havas bilan yashanglar, hasad bilan emas. Shu yoshga kiraylik, O'tgan akani yoshlariga kiraylik. Shu nabiralarni shunday katta qilib, shunday salonlar ochib, O'zbekistonimizni bayrog'ini farzandlarimiz ko'klarga ko'tarib, yo'qmi? Endi har qanaqa qilib to'ylar qilib, xalqimizga yangi-yangi mashinalar berib, garantiya bilan, kafolati bilan. Man juda ham sizlardan rozi. O'tkir aka, Rahmat. Haqiqatan ham mijozlarni даже man telefonlarni ham aytishim mumkin, sizlardan olib ketib, baraka topib, kechqurun tug'ilgan kuni ekan, band qilib uzatibsizlar shu yerdan. Mana. Endi har bir mashinani обзор qilib, O'tkir aka, обзор qilib, haqiqatan xaridor bilan birga qilamiz. Kelinglar. Shu zo'rni zo'r deymiz. Alloh zo'r. Keyin O'tkir aka, O'ktam O'tkirovich, Sarvar O'ktamovichni официально oling. Sarvar O'ktamovich yosh blogerlarimizdan biri. Alloh barakotlarini bersin. Faqat biz duoda bo'lamiz. Marhamat, kelinglar. Mashinani ko'paytirdik. O'sha joyimizdan yana bir 10 metr, 15 metr yana joy oldik. To'g'ri gap. O'ylamanglar shu boshqa joyga ko'chdik, yo'q. Daraxt bir joyga ko'karadi. Bizlar shunday. O'tkirjon, bizni obunachilarimizga bir suxanlaringiz. Gapiring.